Azamat, mana shu ariqchani borku, shu mahallaga man quyganman. Zo'rligini ko'ryapsanmi buni? Mana shu piyoladagi suvni ariqni bu boshidan quyasan, bu boshidan bir piyola qilib olib beraman senga. Aniq, usta, bu bir piyola suvni man bu tomondan quyaman, siz u tomondan bir piyola qilib olib berasiz. Albatta, jo'ra. Bo'ldi, gap yo'q, usta, bu. Xolmurod, piyolani tut. Dada, bir tomchi ham suv kelmabdi. Yana bir piyola quy, Azamat. Usta, bu 5-piyola. Quy, quy. Hojira. Suvni sen harfi ham yo'q, dada. Nahotki? Quyapsanmi o'zi, jo'ra? Usta, bu 9 paqir suv quydim, tortmabdi-ku. Azamat, sen fizika qonunini tushunasanmi o'zi? Ha? Yer tortish kuchi bilan hozir aylanyapti-da, tushunyapsanmi? O'sha uchun kelmayapti bu.